Press Modus telefon so'rovida respondentlarga 2019-yil dekabrda bo'ladigan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi viloyat va tuman kengashlari deputatligiga saylovlarda shaxsan ishtirok etasizmi degan savol ham berilgan. 82% qatnashchi albatta ishtirok etishini bildirgan. 9.9% bilmayman, hali hal qilmadim degan javobni bergan. 6.5% qatnashchi aniq qatnashmasligini ma'lum qilgan bo'lsa, 1.6% ishtirokchi javob berishga qiynalgan. Bordiyu ertaga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylovlar o'tkazilsa, siz qaysi partiya nomzodi uchun ovoz berardingiz? Bu qiziqarli savolga javoban O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi 15.6% ovoz olgan. 18.5% respondent tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasiga 9.8% ishtirokchi, O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasiga 14.1% qatnashchi, O'zbekiston Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi hamda 4.9% respondent Ekologik partiyasiga ovoz bergan bo'lishini bildirgan. 37.1% respondent esa hali bir qarorga kelmaganini, ya'ni muayyan partiya haqida yakuniy xulosa chiqarib ulgurmaganini ma'lum qilgan.